Cobalt 2015 yil ekan. Mexanik. Краска chiqmi? Bormi? Краска bormi? Ozgina bor, meni ichida. Nelarni? Пятна. Motor hadoyinchik. Klapanni tuzdingizmi? Ava, klapanlar tuzilgan. Nechani yurdi? 215. 215 ming yurgan. Bo'sh ballonlar qo'yilibdi. 215 ming пробег, 215. Pulini necha deysiz, pulini? 77 aytiladi. Ava, kelishadi. Kelishadigan yeri bor. A? Nomer zatfa? 90lik. 90dan Ava, 90lik. Ava. 579 579 37 67. 37 67. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Variant nechmi? Va hamma variant. Договор ham beriladi. Hamma. Necha bilan olsa bo'ladi договор? Kelishib beramiz xullas. Axir oldindan necha so'm bersa berasiz? Shuni so'rab tur. Necha, 20, 30, Ava, 20 bilan chiqarib beramiz. 20 bilan. Ko'raverasizlar. 1 yil, 2 yil farqi yo'q. Kelishib olaverasizlar. Cobalt 2020 yil ekan. Avtomat ba? Mexanikmi? Avtomat diskga qo'ydingizlar. Motor ходовой nechikmi? Yaxshi, нормально. Yo'q. Ключ deganmi, demaymi? Motor deyilmagan. Deyilmaymi? Klapan tuzilganmi? Yo'q, tuzilmagan. Nechani yurdi bu? Bir 57 ming yuribdi. Ha, 57 315 bo'libdi. Yine. Mexanik. Avtomat diskga qo'yibdilar. Shamol, shum bo'libdi. Puli necha, puli? 125. 125 aytiladi, ha? Kelishadigan yeri bor. Necha bo'lsa berasan? Kelsa kiradigan yeri. 122. 120 ni o'zini olib bergan. Yo'q, bo'lmagan. Nomeringni aytib ber. 97 97 dan 512 512 55 58. 55 58. Variant bormi? Durib beradimi yo bor termi yo shunday ishlar? Ha? Bor, ha? Telefonda kelishaverasizlar. Ish variantlari borlar. Nexia 2019, краска. Bir kirelda. Motor ходовой Пробег necha bo'ldi? 110 ming. Muzika uchun. Defektorlar bor ekan. Yana. Mazza iskalet tutdi-ku buni. Puli necha buni? 80 aytaman, kelishadi, unda yo'q. 80 aytiladi. 70 larga to'g'ri keladimi? 70? 70lar? 75? 75 zakon. Bo'ladimi 75 lar? Telefon nomer? 91lik 91 dan 913 16 96. Variant nechi? Kreditga chiqadi. Kredit? Pul yetmasa? Pul yetmay qolsa. Yo'qmi? Kreditga chiqarib beraman, arzon bahodan chiqadi. Nechadan? 3 yil 2 million 900 dan chiqadi. Oldin necha so'm beradi? Оформление si bilan 5 million so'm pul beradi. Ustuna 15 million mol bo'lib. Ha, ko'raverasizlar. Ma'qul bo'lsa mashinaga bosib beraverasiz. 2023 yil, avtomat ba? Mexanikmi? Uchinchi pozitsiyami? Ha, qo'yilganmi? Uchatilgan, ha? Mashinada ayb yo'qmi? Benzinda. Nechani? 29 ming пробег, ha? Tek pasport 23. Toza mashina. Benzinda. Подогрев bo'lishi kerak bunda. Сиденья lar qizami bunda? Yo'q o'xshaydi. Qizmaydi ekan. Puli necha, puli? 110 aytiladi. 100 mi bitadimi? 100 dan olammi? Nomeringizni aytib bering. 97 dan 541 22 88. Variant bormi? Ichki variantlarimiz. Ana. Telefonda gaplashib, mashinani ko'rib, uni olaverasizlar. Toza mashin, Spark qarab yurganlar. Chery 6 Pro'mi? Ava. Arizomi? 24 23 24. Ha, 23 24 ekan. Краска пятно bor, ha, bergan. Ha, berganlar bor. Boshqa aybi yo'qmi mashinani? Yurgancha 50 ming. 50 ming yurgan, mashinada удар yo'q, yuzunda bor. Salonga qarab. Yana. Zo'r mashina. Bizani ko'radiganlarga nasib etsin. 4 balon toza. Ha. Propanlari bor. Propanda, ha? Tayyor. Puluncha desam buni? Pulini 145 madi bu? 140 million aytiladi, kelishadigan yeri bor ekan. Kelishib beradilar. Telefon nomeringni aytib ber. 93 93 dan 465 88 80. 88 80 shu nomerlar telefon qilaverasizlar, aytib beradi degan. O'zdan sotdi, o'zdan so'ylamoqchi. Ha, generalni ham berasizlarmi, ha? Ha. Yana. Park. 2000 qancha yil bu? 20 21. 20 21. Diskalar yomondan ko'p ketdilar. Краска bormi bunda? Краска on taraf eshigida bor. Birdan. Bosh yeri родной. Metan 2025 yilda. 25 da qo'yilgan ekan masalan. Yurganchadi buni? 66. 66 ming yurgan. Pulicha puli? Pullar 78 dan kelishib beramiz. 78 million aytiladi. Kelishadi yeri bor ekan. Nomeringni aytib ber. 95 777 96 80. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Variantlari bor, ha? Ichki variantlar bor. Bank, Turg'ayli, Dagor. Dogoricha bilan olsa bo'ladimi? Ya, shular gaplashamiz ustunda. Ha. Nomer 95 95lik 777 777 96 80. 96 80 shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Mexanikadan boshlaymiz endi, xudo xohlasa. Yilicha uni? 24. 24 yil ekan. Без пробег mi? 586 kilometr. Nomeri olib. Hech nima qo'yilmadimi hali? Mexanik qarab yurganlar olsanglar. 24 yil. 586 kilometrda. Pulicha so'm ekanmi? 155 dan kelishib beramiz. 155 aytiladi. Kelishadigan yer bor. 50mi shunda? Bitta dona 50mi? Telefon nomer? 97lik 97. 527 79 11. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Variant? Договор bo'lmaydi. Hozir ketmaydi, bo'lsa turib beramiz. Ha, kelaverasizlar. Ma'qul bo'lsa, ustida kelishib bosib 150 deydi bitta dona. Birinchi nomer olingan benzinda. 2026 qachon chiqdi? Narx qancha deysiz? 147 million ekan, ina. Hech nima qo'ymadingiz, ha? MCM. Paket mashin. 147 million deydi. Kelishadigan yeri bor. Ya bitta donami? Nomer aytib 99 99 dan 501 501 81 80. 81 80. Telefon qilaverasiz. Neni mashinasi bu? Gullan. Egadan ruxsat ko'raverasiz. 2025 tek pasport kuzov 26. 26 Aha. 2000 kilometr yurgan. Hech nima qo'ymadingizlar? Metanni bor. Ha, metan qo'ydingizlar. Поколение ekan, ha. 156 kelishadi. 156 million aytiladi. Kelishiladi. Kelishadigan yeri bor ekan. 2000 kilometr yuribdi. Necha so'radimi? 2000 kilometr yurgan. So'rab turibdilar, 45 46. Aha. Necha bo'lsa berasizlarmi? O'sha 50 dan deb bo'lsa kelishiladi. Telefon nomer? 97 dan 817 08 96. Neni mashina? Hazarsi mashina. Bir qo'l, ha? Avo. Egadan do'stlar, egalari. Cobalt. Tek pasport 20 ekan, kuzov 21. Mexanik. Gaz bor ekan. Krasyan bunda? Krasya. Motor ходовой? Klapan tuzildimi? Probeg necha bo'ldi? 58 ming. Monitor bor ekan mashinada. Salonni ko'rinishi. Pulicha puli. Puli ne? Che, 110 bo'lishi, 115 aytdi. bitishimi? Telefon nomer 99 99 dan 731 64 63. Variant nechik? Puli yetmasa turib berish hafta 10 kun yo 1 oymi? Yuraverasizlar endi ma'qul bo'lsa. Договор berilmaymi? Yo'q. Договорdan boshqasi bor variant. Bumi? Jentush. Nechanchi yil bu? 23. 23 pokoleniya metan. Aybi yo'qmi mashina? Nechani yurdi? 46 000 kilometr. Bez luk xilisi avtomat. Puli necha deysan? 138. Kelishadigan yeri bor. Telefon nomeringni aytib. 99 da 700 cha 731 64 63 nomerlarga telefon qilaverasiz. Varianti bor. Hamma variant. Договор ham berasan. Договорdan boshqasi bor. Yo'laverasizlar, nima ma'qul bo'lsa bosib beraverasiz.